Diqqat, e'lon! Pulim bo'lsa, to'yimni bugunoq mana shunday muhtasham to'yxonada qilib yuborar edim deydigan qiziriqliklar uchun maxsus taklif. Videoni oxirigacha ko'ring. To'y qilishni rejalashtiryapsizmi? Ammo barcha xarajatlarni birdaniga to'lash qiyin bo'lyaptimi? Endi buning bizda yechimi bor. Qiziriqdagi 1000 kishiga mo'ljallangan zamonaviy va shinam Vusol to'yxonamiz sizlarga to'y xizmatlarini 12 oy muddatli bo'lib to'lash imkoniyatini taqdim etadi. Dabdabali zal, yuqori darajadagi xizmat, qulay to'lov shartlari. Endi to'yingizni ortga surishingiz shart emas. To'yni bugunoq o'tkazing. To'lovni esa 12 oy davomida qulay tarzda amalga oshiring. Joylar soni cheklangan. To'yingizni orzudagidek o'tkazing. To'lovni esa qulay tarzda amalga oshiring. Ushbu to'yxonaning manzili Surxondaryo viloyati, Qiziriq tumani, Do'stlik mahallasidagi Visol to'yxonasi. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi nomerlarga qo'ng'iroq qiling.